assalomu alaykum, astamashobin, yaxshimi sizlar, zo'rmi, salomatmi? Mana kun kecha menga bitta yana iltimosnoma bo'ldi. Surxondaryodan yuborishibdi. Opani nabirasi mazasi yo'q ekan. Iltimos yordam qiling, ko'p blogerlarga uchrashdim, yordam qilishmayapti dedi. Qo'llaringdan kelsa yordam qilinglar, katta raqamlar qo'yib ketaman, katta raqamlarni berishdi. Faqat sizlardan yana ham iltimos so'rayman. Kimdir 100 so'm, kimdir 1000 so'm deganday pul tashlab yordam qilinglar. Iltimos, bitta like tugmachasini bosishni esdan chiqarmanglar. Like videoni tarqatadi, ko'proq tarqatadi. Davo shu norasida guddakka bir yordam qilaylik. Hammalariga rahmat. Assalomu alaykum, Ravshan aka. Va alaykum salom. Men Surxondaryo viloyati Qiziriq rayonida Robotak mahallasi 6 Bobur ko'chasi 6-chi uyda yashayman. Sizga bir murojaat bilan chiqyapman aka. Ha, ishlaman, nima gap? Tinchlikmi? Men ko'p blogerlarga uchrashdim, yordam so'radim, ko'plar yordam berishmadi. Sizdan endi ilinjim, iltimosim faqat siz qoldingiz. Bir iltimosim bor. Nevaram Nortura 5 yoshda oqqon kasallik bilan xavfli kasallik bilan kasallanib, unga tashxis oqqon kasallik tashxisi qo'yildi. Hozir Hindistonda tekshirilyapti. Unga zudlik bilan illik almashtirish kerak ekan. Hindistondan 5000 dollar pul so'rashyapti bizga. Bizni kuchimiz yetmayapti pulga. Iltimos, mana shu nevaram uchun yordam bersangiz, iltimos qilib sizdan so'ramoqchi edim aka. Iltimos, bizga yordam bering, iltimos aka. Tushundim sizni. Sizlar Surxondaryodansizlar, shunda? Ha, Surxondaryo viloyati. Qiziriqdan, Qiziriq tushundim sizni. Qiziriq rayoni, o'zlaringizda blogerlar bor-u? O'zimizda Elmurod degan blogerlar bor. Aytib ko'rdim, 2-3 marta e'landim aka, iltimos qildim, yolvordim. Yordam berish qo'lim istamadi. Nimagadir shu bolaning savobiga qolasiz aka. Siz yordam bering, iltimos bizga. Tushundim, ladni mayli, men yordam qilaman endi. Mana to'g'ri biriktirlar shu. Mana shunaqa video qilishmayapti-da. Xalqqa bir yordamim qilish kerak. Bir savob uchun men bu videoni qilib beraman, lekin men sizga bora olmayman, chunki bizdan ancha uzoqdasiz. 300 kilometr uzoqdasiz. O'sha navirani rasm pasim mayda chuyda o'zingizdan bir ozroqqina video, iltimos videolar qilib menga jo'natasiz. Men buni ko'rib chiqaman. Xudo xolasa nasib bo'lsa shu ishingizga qo'limdan kelgancha yordam qilaman. Endi xalqimiz, o'zbek xalqi, boshqa hammasi bir insofli, bir xudojo'y insonlar qo'ldan kelsa yordam qilishar. Endi ilohim, men ham atushit qilolmayman endi ularga, birovni cho'ntagidagi pulga. Iloji bo'lsa iltimos qilamiz, so'raymiz, qo'ldan kelgancha yordam qilaman. Rahmat akajon, Alloh rozi bo'lsin sizdan. O'zimizni o'zbek musulmonlarimizdan Alloh rozi bo'lsin, shu nevaramga yordam qo'lini cho'zsin, iltimos. Ha, mayli, yig'lab siqtab yotmang, endi xudoni bergan kasallida bu, endi nima qilamiz, qo'limizdan kelgancha yordam qilaman men ham. Rahmat aka, Alloh rozi bo'lsin sizdan. Mayli, sog' bo'linglar, omon bo'linglar, ishlaringiz omad. Xo'p, mayli, xayr. Rahmat akajon, sizdan yaxshi xabarlar eshitaman degan umiddamiz, Alloh rozi bo'lsin. Mayli, xo'p, xayr. Xo'p. Assalomu alaykum, o'zimning O'zbekiston xalqim, saxovatpesha insonlar, uzoq safarda yurgan musulmonlar, iltimos, meni nevaram Kamronbek oqqon tashxisi qo'yilib, zudlik bilan illik almashtirish kerak ekan. Iltimos, 5000, 10000 dan bo'lsa ham shu nevaram uchun yordam qo'lini cho'zsizlar, sizlardan o'tinib so'raymiz. Zudlik bilan illik almashtirmasa bo'lmar ekan. Iltimos, akalar, ukalar, opalar, yordam qilinglar shu nevaram uchun. Bolam yaxshi bo'lib ketsin. Bizdan qaytmas, Allohdan qaytsin. Alloh rozi bo'lsin, hammalaringizdan iltimos. Ko'p kishilar video ko'radi. Hech qanday bir nima desam bo'ladi, bir layk bosib o'tib ketinglar, mayli, pul to'lamasalar, pul bermasalaring hamda. Endi shunday narsaki, video tarqalsa kimdir ko'proq kishi ko'radi-da. 5 podpiska, ya'ni obunasiz 85.5% obunasi ko'ryapti mani. 85% obunasi.
14-14% obunamini ko'ryapti. Ya'ni masalan, boz 125 ming odam bo'layotgan bo'lsa, o'sha odamim 14-4%. 85% obunasi ko'ryapti. Ya'ni bu degani 91 million odam obunasi ko'ryapti-da. Iltimos obuna qo'yinglar kanalga. Videomiz kengroq tarqalishi uchun videoga layk bosinglar, video tarqalsin.